Serzarda zamonlar o'tdilar qator. O'tdilar yillar u oylar rang barang. Mozidan bugunga yetmasdi ovoz. Bo'lmaganda xalqim sening xotirang. Seni johil dedi, savodsiz dedi. Aldamoqchi bo'lib butun dunyoni dunyo bilar edi. Unga sen berding buyuk Xorazmiyu ulug' Sinoni. Istiqlol bayrog'i yuksaldi baland. Yana nasib bo'ldi ozod istiqbol. 3000 yillik ko'hna tarixingni ham bag'ringga qaytardi shonli istiqlol. Istiqlol qadimiy o'zbek nomini qaytadan kashf etdi ahli jahonga, qadrlab har mudom o'zbek shonini, dunyoni qaratdi O'zbekistonga.